yapmaz. Cip bulaşım topladım. Anam pul borma yok kime al da bir yurtmam mı? Evet, boşluğun işimiz manerka yani. Kraska, şpakalovka, şimdi de işlerden boşluğumuz. 6 ay buldu boşluğumuz. Bir gün işlerden falan. Harflayım. 2005'in oylu kış boşluğumuz. Sizlerde her oyumuz her 21 gün de oylu ya. Siz az yani boşka cüde mi işleyinizde? Boşka cüde işleyin mi? Ne mi işleyiniz? Kvartiyeli makulam. Yok ey. Aha, remont ham bu işte bu. Remontta ortaça bir 45 bin olamız. Bundan oyuga bana 20 bundan 21 günde tüktü. Ne oldu? Bu Arflame'de zvanya olup kötarlayırsanız, köprü okul işlerseniz, bu iş taşıyırsa bu iş bölümüş getirdi. Hozu kanakayındır, zvanya yok değil mi? Stroyka'da işler direktör karoç. İlk köyde çıkalım mesela. Normal öyle kaçıp git yaptı da bollar. Nölden boşta kalmışsınız. Bir de 9 ve ucağızlısı, borcam nölden, starşı gelince de yoktur. Direktör kalmışsınız. Hozu direktör de yopup, starşı direktör de ucağız. Starşı direktör, zalıta direktör. Ha, burada starşıdan hem sakrat zalıta o götü git abi. Starşı direktör de 150 gün oldu. Bu oylu günümüzden taşıkladı. Komandanlık taklif olamaz, kanma gelin. İşler de olmaz. Özünüzde, biznesinizde kuruşursa hareket edin. Bunlar bir muhtavlar, akıllıklara sizler de komandamıza takip olamayın. Sizler bir bunu kutlamayın. Tamam, geldin var sizler. Assalamu alaikum. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Va nihoyat do'stlar, bugun men tug'ilgan kunim 17 avgust kuni. Kvartira bitadimi, yo'qmi deb juda ko'pchilik qiziqdi. Nima deb o'ylaysizlar? Hozir men sizlarga shuna to'xtaymiz u. Kommentariyaga yozinglar o'zingizlarning fikrlaringizni. Kvartira bitdimi, yoki yo'qmi? Shuna qarab aniqlab olamiz. Hozir kiramiz. Kvartiraga ustoz faylam shu yerda. Blogerlar ham shu yerda. Kvartiradan ko'rishga ketdi. Xullas, ko'p gap eshak kirib ketdik ichkariga. Kvartiradan do'stlar, men ichiga kirib kelyapmiz. Qaranglar do'stlar, pol. Polni уже tayyor, hammasi zo'r, chotki, obo'ylar yopishtirildi. Endi qaranglar, hozir bitta narsani boshdan tushuntirib kelaman. Bu yer spalnimiz, spalnimiz tayyor, praktikasi hamma joyi. Qolgan ishi faqatgina patolog. Patolog o'zgina kech qolyapti, chunki patologni ham naqshli qilib zakaz qildik. O'shaning uchun o'zgina pastavchiklar kech qolyapti. Kvartira praktikasi tugadi. Aynan ustolarga bizda pretenziyamiz vobshe yo'q, chunki ustolar hamma ishni qilib bo'ldi. Faqatgina kech qolayotgan narsalar bular. Eshik, eshik ham bugun keldi. Eshikni endi o'rnatish kerak. Hamma mana shu mesh komnatni eshiklar deydi. Xonalar o'rtasidagi bu eshiklarda o'rnatiladi. Plintusli olingan, patologda buyog'iga ham plintus qo'yilib chiqiladi polностью. Va tamom. Endi mana hozir zalga kiramiz do'stlar. Zalda mana ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Bu yerda ham o'rtasi natijna patolog bo'ladi. Tepalariga patologchi plintus yopishtiriladi. Konditsioner o'rnatildi. Ko'rib turibsizlar mana. Mana poldagi plintus do'stlar. Poldagi plintus mana qo'yilyapti, mana shuna qo'yiladi. Hozir eshiklar kelingandan keyin qo'yiladi. Plintuslar hammasi olingan, mana. Endi qaranglar. Aka suqa, sizni bir suhbatga taklif qilaylik. Hamma menga yozadi. Nima dedi? Aka suqalar chiqmayapti dedi videoga dedi. Yaxshimi? Tug'ilgan kunlaringizmi? Rahmat, rahmat. Tabriklaymiz, sog' bo'ling. Aka, sizga aytadi ko'p pretenziya yo'q, chunki sizlar haqiqatdan hamma ishni tugatdinglar. Pretenziya qilib qilaman ko'ringchi. Menda do'stlar eshiklar, xudo xohlasa eshiklar kelsa, hammasini keyin yana bir marta qo'yib ko'rsatamiz. Eshik kech qolyapti, patolog kech qolyapti, kuxni kech qolyapti, spalnaka boshiga aytuvdi. Rustam Rahmonov kech qolyapti. Spalnaka boshiga aytdi. O'tkazasiz tug'ilgan kuningizni, lekin bez kuxni deydi. Aytdim-ku, biz tashlab o'tiramiz deb o'zimiz o'zbek ona qilib. Lekin do'stlar, bugun tug'ilgan kun xudo xohlasa restoranda bo'lib o'tadi. Juda ko'p blogerlar kelgan. Hozir sizlarga ko'rsataman. Do'stlar, men malo ishni o'ylamasdan to'g'ri kelyapsizlar. Begavay 3 ta bo'ladi. Restoran Samarqand. Aya, qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi kvartirada? Qiyinchilik ko'rdingiz-ku, kechagi kunduz harakat qilib qildik. Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Hamas joyda. Faqat endi eshiklar kelgandan keyin o'rnatiladi-yu, plintuslar qo'yib chiqiladi, natijani patolog qo'yiladi. Shu bilan
Tamam. Hammalar ovoz qoldi, tayyor bo'lib. Xudo xolasa. Sizga ham rahmat. Sizga ham. Ha, hozir mana otabeklar ham kelib ko'rib, aytayapti, vobshe chotki deydi. Ularga ham yo'qdi. Rahmat, rahmat. Men kametlarda o'qigan nimalar, videolarda ishlar ko'p chiqalmay qoldik-ku bu. O'shanda nima, ustoz Xayr koronavirus bo'lib qoldimi? Menga ham yozdi, nima uni kidat qo'yordingiz, boshqasini oldingiz. Akangizligini bilmaydi ekan-da ko'pchi. Ustoz Faylakani radnoy akasi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Mana ishladik, ishlar xudo xolasa bitiriladi, hammasi zo'r, hammasi joyida, xudo xolasa sizga abdushi yana bir marta shu rahmatimni auditoriyani sog' bo'lasan, bilasan bo'ladi. Qo'lidan aytib qo'ymoqchiman. Realni man ishchilardan juda ham xursandman. Vobshe chot rahmat sizga ham, doveriya uchun rahmat. Shunchalik ishonib bo'lmasam shuncha ustalar bor. Ha, shunaqa. Endi ketdik nima blogerlar bilan tanishalik. Keluvdim men to'g'ridan turibman. Rahmat Adelna bilan. Ularni bu yoqqa chaqirish kerak edi, va? Bu yoqqa chaqirish. Mehmonxonaga. Ha, mehmonxonaga. Mehmonxonaga. Hozir aytaman. Mehmonlar. Vobshe. Hozir o'tinglar. Sizlar bilan bir nima qilay, tanishalik. Tanishalik qilmoqchiman, mana. Svetni qo'yib. Keyin markazga qo'shib yuborasiz. Ateya o'chirib qo'ydik o'zi. Men do'stlar, tualet ham polni qilib bo'lindi. Polni mana ich. Mana bu joy ochiladi. Ochiladi. Lyuk nevidimka bor-da. Hozi. Mana bu joy do'stlar, lyuk nevidimka bu ochiladi. Unitaz boshqa bo'ladi. Mana shunaqa eshiklar kelgandan keyin ko'rasizlar, vobshe bu bo'ladi. Kuxnida do'stlar, shu kuxni kelib tergandan keyin hammasini yana ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi. Bahodir brat Moskvadan keldi, tug'ilgan kuni, rahmat brat. Nima desam bo'ladi, kelganingizga shuncha joydan rahmat, rahmat. Bugun mehmonlarimiz, xudo xolasa kvartirangizga keldik. Juda ham zo'r, menga juda ham yoqdi. Haqiqatan ham ustozlar juda ham yaxshi. Tabriklayman uy bilan, rahmat, ular bilan. Hammasi. Obunachilarni mana shunday qalbidan joy egallab yuravering. Ishlaringizga omad tilayman. Rustam Rahmon obunachilariga kattakon alangali salom. Bahodir brat kanali nomidan minnatdorchilik bildiraman. Shunchalik tashrif uchun, e'tibor uchun avvalambor. Gaylarni qanaqa qilib yuraveraman. Otabek! Otabek, yaxshi. Bo'lyaptimi? Rahmat kelganingizga, tug'ilgan kunga. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana Rustam Rahmon qachondan beri niyat qilib kelamiz deb, mana bugun nasib qilgan ekan. Bugun yetib keldik, mana Sohilobod Sankt-Peterburg shahriga. Bratimizni kvartirasini ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Juda ham zo'r ayman bo'lyapti. Tabriklayman. Nasib qilsin shu kvartira sizga. Rahmat, xudo. Havas qilib, xuddi menga yoqadigan ayman bo'lyapti. Kakaras oppoq, o'zingiz ham oppoq kiyasiz. Oq kiyim yoqadi. Sizning kvartirada ham oq rang yoqadi. Siz ham faqat oq kiyinasiz. Faqat pastdan oqdan men ham yoqtiraman. Nasib qilsin. Rahmat. Maza qilib yashang. Juda xursand bo'ldim, brat. Alohida rahmat kelganingizga, chunki xursand bo'ldim. Eng muhimi e'tibor. Devor yaxshi devor ekan. Menga devor yoqdi, konkretno. I 3-chi etajdan juda bir udobniy joyda. Bu dom voyennilar uchun qurilgan dom. Shuncha nima deydi, ko'ngillantirishga. Ha, Peter chetroq. Endi xudo xolasa keyinchalik sentrdan olamiz Peterni. Yoki Moskva City'dan mı görelim? İnşallah. İnşallah. Niyatlar kaptı. O da olası. Sek sekin. Bakın şükürler gibi yetip olarmış o da olası. Dostlar, Aziz Hafta Analiz kanalı. Selamun aleyküm. Yaşı dakikamız. Yaşı mısınız? Zor aleyküm. Rahmat. Qo'shib yuganimiz. Mashinada ko'rsa, mashinada qo'yib bo'lsak maylimi? Optimada naqa olib kelganimizni, plitalar. Ha, mashinada turibdi. Kechadan beri yuribman u plita bilan. Plitalarni olib kelik, hozir aytdiysan chiqmasin, shuni ham tushirib olish kerak. Tabriklayman tug'ilganingiz bilan. Rahmat, tabrik. Menga ham xuddi shunday remont vashi zo'r. Yoqdimi? Ha, stilida. Уже naqa qo'yib oldim. Mechta teперь kvartirada. Xudo xolasa. Maqsad kvartira. Xudo xolasa. Ko'pchilikda уже maqsad kvartira bo'ladi. Otabek ham tez kunda Moskvada olmoqchi shaharda. Xudo xolasa. Ya, уже 1 yildan beri faqat shu narsani o'ylab yuribdi. Kvartira olishim kerak. Xudo xolasa hammasi bo'ladi. Yaxshi niyat o'zi bir yarim davlat deydi. Yaxshi niyat qilsa shu уже yarim yutug'ingiz ushadi. Xudo xolasa. Mana shunaqa sizlarga yana bitta alohida rahmat. Hozir bugun borib restoranda xudo xolasa yaxshigina
nişonlaymiz. Keyin yana bir mehmon bo'lasizlar, bittada bir aylantirib ko'rsatamiz. Keyin bemalol ketsanglar bo'ladi. Yana bir narsa do'stlar, yangi shouda qatnashasizlar. Bu vaqti boshqacha show bo'ladi do'stlar, yumoristik show, xudo xohlasa qatnashadilar, ko'rasizlar, keyin o'zingizlar fikrlaringizni yozasizlar do'stlar. Shunaqa, kvartira remont o'ylaymanki, hali yana davom ettiramiz, ko'rsataman qanaqangi mebel olganimizni, qanaqangi, bitgandan keyin hammasini ko'rsatib, sizlarga yana bir shu narsani oxirga yetkazib qo'yamiz. Shunaqa qisqacha video. Tak, do'stlar, keldik, ko'rdik, juda ma'qul kvartira, Boskolon. Xursandman. Ko'p yalan gapirmoqchi edim, уже esdan chiqib ketdi gaplar. Bu yerga ketdi. O'ylab keladi-da. Esdan chiqib ketdi. Endi kerakli paytda yana boshqa qilib video qilib qo'shib yuboramiz. Yo'q. Yo'q. Aha. Salomlar Rahmon Rustambek. Bas troyka masalasidagi video do'stlar, 17 avgust biz harakat qildik. Qo'limizdan kelguncha harakat qildik. Pastavchiklarda ko'p gap, pastavchiklarda ham ekan, vaqtida qilib kelish, chunki o'z koronavirus ko'p joy polni xod bilan ishlamayapti, kechikish, boshqa shunaqa muammolar chiqqan uchun, shunday bo'lib qoldi. Lekin rezultatdan men davolman. Shuncha narsani olib keldik, vaqtida hammasi qilindi, qurib bitirildi. Ko'ryapsizlar, ozgina ishlab qolgan, xudo xohlasa 10 kun ichiga yana tugab ketadi. Shunaqa. Gap yo'q, brat. Gap yo'q. Tabriklayman. Endi hozir aytadiku, mehmonlik, xudo xohlasa. Mehmon bo'lib chopdi, keyin ketasizlar, xudo xohlasa. Sizlardan Rahmon Rustam edi. Agar video rolik yoqqan bo'lsa, tutdan like qo'yib o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyga yozinglar.